Barcha assalomu alaykum. Bizani kuzatishda davom etinglar. Like'larni bosib, do'stlar ulashib qo'yinglar. Shu joyida like'ni bosib beramiz. Obuna bo'lmasangiz, obuna bo'lib qo'yamiz. Sizlarga yana bir mashinamizni obzor etib o'taman. Oldingi holati. Albatta kuzatishda davom etinglar. Xudo xolasa shu mashinamizdan to'liq videosi bitgan holati chiqadi. Nomerni yodda qo'yinglar 942. Motorni ko'rib, hozirgi holatini bir dona like'ni bosib qo'yinglar. Bundan keyingi holatini bilaman. Yana ham like'ni bosib arziydigan video bo'ladi xudo xolasa. Salon qismidan obzor etib o'taman. Bu mashinamiz yengil variantli ximchiska. Ya'ni patologi, sidenalar durgan holatida ishlanadi. Xudo xolasa egasini chiroylatib, nasib egasini yaqadan o'tib chiqarib beramiz. Salon qismi ishlanadi. Bagaj qismidan görtüsü holatini ko'rib baho beringlar. Bitgandan keyin yana bir video obzori bo'ladi. Bu narsa chexollarni yechib olib tashladik, kerakmi degan. Obshipkalarning dog'lari bor. Obshipkalar oqarib ketgan kobotlarda. Bilasiz, shuningdek variantli ximchiska qildirib tursangizlar, приятный bo'lib turadi, odam minsa tushasiga mindiraveradi. Kimga shuningdek xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol kelaverasizlar, telefon nomeri yozib qoldiraman. Bağlanıp shuningdek xizmatlardan foydalanib qolinglar. Motor qismidan xudo xolasa ideal holatga kelib beramiz. Keyingi videoni kuzatishda davom etinglar, chiqadi xudo xolasa. Tayyor holatga kelgandan keyin chiqaramiz. Mashina nomerini yodda qo'yinglar 942. Oldindan kattagan rahmat. Like'larni bosgan do'stlarimiz, og'alarimizga ulashganlari barchasini kattagan rahmat. Bizlarga obuna bo'lib qo'yinglar.